Qizlar, bu narsalar bizani sochimizni o'ldiradi. Термозащита bo'lmasa, albatta. Sizlarga zo'r лайфхак o'rgataman. Qanaqasiga sizlarni термозащита nglarni tekshirishni. Manda, qizlar, итальянский Keyzidan термозащита. Uni qanchalik zo'rligini hozir sizlar bilan tekshirib ko'ramiz. Ватный палочка ni olamiz. Bir tarafiga термозащита ni sepamiz. Bir tarafi bizani sochlarimiz. Bir tarafi термозащита surilgan sochlarimiz. Yana bir marta suraman. Mana, зажигалка oldim. Bu bizani sochlarimiz термозащита surilmagan tarafi. Voy. Ana, термозащита surilgan tarafini. Ko'ryapsizlarmi, qizlar? Umuman yongani yo'q. Bu термозащита 100% ishlaydi. Agar sizlarga bu термозащита qiziq bo'lsa, pastda profilni qoldirib, bemalol заказ berishinglar mumkin. 100% ishlaydigan термозащита.